Kelin, ishlar qilib bo'ldingizmi, tugadimi? Qilib bo'ldim, oyijon, tugab qoldi. Bu uyda hech qachon ish tugamaydi. Men tirik ekanman, ish tugamaydi. Turing, yana boshqa ish topib beraman sizga. Obbo, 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 xotin, yana o'sha gapmi? Kelinni yonma olasiz, meni yonim olmaysiz a? E, bu kelinni tinch qo'yasanmi yoki yo'qmi? O'zing kelin bo'lmagansan, go'yoki o'zing parod qilmagansan. Go'yoki siz farishta bo'lgansiz-da, onasi. O'zi bu dunyoda faqat onam meni yonin olardi. Ketdim onamnikiga. Ha, onasi! Kelin, ovqatga tuz solganmidingiz? Tuz deyman, tuz, tuz. Hech kim eshitmaydi meni bu uyda. Yoqimli ishtaha. Kelin, chiqib ovqat qilmaysizmi siz? Bu uyda kelin yo'q, men qilishim kerak ovqatni ham. Ne uni qizim? Kelin, kelin deysan. Bolasi yig'ilib urgandan keyin kirib ketdi uyga. Boring, da boring dedim. Ovqatni man qilyapman, man. Siz qilyapsiz? Ha, man. Nimaga siz qilasiz? Bu qilmaydimi? Aqchayma menga. Iye, buni qarang, buni qarang, dadasi, buni qarang-da. Bu hech bir sizni yoki meni demaydi, ota-onasini demaydi, bu xotinini deydi, xotini qarang. Nima bo'pti? Nima bo'pti? Qo'lidagini ko'ryapsizmi? Mojito Fresh Achakovani xotin uchun olib kirib ketyapti, biz uchun emas. Odamni qo'rqitaverdinglar. Tinch qo'ygin shu kelinni, tinch qo'ygin shu o'g'lingni. Как будто siz o'zingizchachi haligi romantikani yoqtirmagansiz-da. Menga ham aytardingiz, dadasi, haligi eski мороженое olib keling, ikkalamiz maza qilib, sizni poylab turaman, uxlaman. Derding-ku! Qulfliligini ham beraman mana. Ichib ko'ring, ichib ko'ring. Mana. Qani? Ah, to'xta. Joyiga qo'y. Xaradiylikka olib kirib qo'y. Xotiningga berma. O'zim ichaman hammasini, вообще zo'r ekan-ku bu. Qatga qo'shasan, baribir спальня ga kirasan-ku o'g'lim bilan shu yerga. Hozir men senlarni Baribir bilardim sani mana shu yoqqa kelishingni. Nima qilasiz? Tinch qo'y bolalaringni, tinch qo'y. Menga qara. Xotin, ket dovdirasizman. Mojito ichamiz. Ke. Ha, bo'pti. Sevara, suriling. Ha, ha, hozir. Ke, ke. Ke, ke. Canım kaynanam.